Xavorijlar bular musulmonlar rahbariga itoat qilmaydigan, birdamlikni buzib, hukmdorga qarshi chiqadigan hamda musulmonlarning o'ziga qarshi urush qiladigan odamlardir. Ular hatto shirkdan kichik bo'lgan, boshqa katta gunoh qilgan musulmonlarni kofir deb hisoblaydilar. Shunday qilib, ular 3 ta katta jinoyatni birlashtiradilar. Birinchisi, shirkdan kichik bo'lgan, boshqa katta gunohlar tufayli musulmonlarni kofir deb hisoblashadi. Ikkinchisi, musulmonlar rahbariga bo'ysunmay, jamoaning birligini buzadilar. Uchinchisi esa musulmonlarni o'ldirishga qo'l uradilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xavorijlar haqida shunday deganlar: ular mu'minlarga qarshi urushadilar, lekin butparastlarga tegmaydilar. Ha, bu ularning har davrdagi odati bo'lib, ular doimo musulmonlarga va musulmon jamiyatlarga qarshi chiqib, ularga zo'ravonlik qilishganini ko'rasiz. Ularga qarshi birinchi bo'lib Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu kurash olib borgan. Undan so'ng xalifalar va musulmon rahbarlari ularga qarshi urushni davom ettirgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ular haqida shunday deganlar: ulardan har safar bir toifa chiqsa, Alloh uni yo'q qiladi. Alhamdulillah, Alloh ularning fitnasini har gal bostiradigan kishilarni yetkazib beradi.